Assalomu alaykum aziz Facebook do'stlar, aziz vatandoshlar, aziz Facebook Live, Facebook Stream muxlislari. Mana va'daga muvofiq bugungi suhbatdoshimiz. Demak, suhbatga hozir Nozir, uzr bo'yam, demak, texnik nosozliklar uchun. Demak, suhbatdoshimiz Jasur Umirov. Savollar bo'lsa, bemalol. Yana bir marta salom alaykum Jasur. Salom. Charchamayapsizmi, kayfiyat yaxshimi? Zo'r albatta. Yangi yil oldidan qanday kayfiyatlar? Yangi yil oldi yaxshi. Ko'p ishlarim, niyatlarim amalga oshdi mana shu 2016-yilda. Va keyingi yilda ham shunaqa bo'lishini so'raymiz. Ilyozada bayan bog'landi, tanisangiz kerak o'sha prodyuserni. Kim? Ozodbek Nazarov prodyuser. Ilyozada bayan. Albatta, sami. Mana u ham bog'landi, salom yo'llashdi. Salomlayman sizga. Rahmat Basharipov, agent Akbar va Gulyargan allaqachon bog'landilar. Jasur, savolim quyidagicha. Bugungi kunda sizni reytingingiz qay darajada? Bilmadim lekin. Nima deb o'ylaysiz o'zingiz? Endi san'atkorga bilinmaydi. Ko'p sirasi bilinmaydi. Hozir kundagi reytingingiz qanaqa baho berasiz? Hozir kunda yaxshi deb bilaman. Keling 10 talik shkala bo'yicha baholang. 1 dan 10 gacha qaysi birida hozirsiz? 3mi, 4mi, 5mi, 1mi, 10mi? Bilmadim to'g'risi. Mayli, keyingi savol. Nima deb o'ylaysiz? 4 5dir balkim. 4 5, o'rtasi yaxshi. Qaysi hamkasbingiz reytingi eng yuqori deb o'ylaysiz? Ozodbek Nazarbek. Ozodbek Nazarbek reytingi yuqorida bo'ldi. Yulduz Usmonova. Yulduz Usmonova ham. Ayollardan Yulduz Usmonova. A yoshlardanchi? Yoshlardan ko'p mana Rayhon, Shahzoda, Lola, Munisa. Ko'p, juda ko'p. Mana shu sanab o'tganlaringizdan qaysi biri bilan duet kuylagingiz keladi? Hech qaysi bilan duet kuylamaydi. Nimaga? Endi o'zimga yoqmaydi duet kuylash to'g'risi. O'ziga yoqmaydi. Tushunarli. Demak, mana yangi klipingizni premyera qilish arafasidasiz. Nasib bo'lsa albatta. Aha, o'sha klipingiz haqida gapirib o'ting. Klipda g'oya nima deydi, o'sha 80%mi, 70% mi o'zimga tegishli sanam bo'ladi. Temur Pirimqulov bilan birgalikda ishladik. Qancha qiynalsak, qancha uxlamasdan kechalar bilan olib chiqildi. Nima deydi, bu hammasi bizlarni muxlislarimiz uchun. Hammasi. Albatta. Qilgan har bir ishimiz, har bir mehnatimiz agar muxlislarimizga yoqsa, bizaga ham nima deydi, ko'nglimiz ko'tariladi, baxtli his qilamiz o'zimizni yanada. Tushunarli. So'nggi yakkaxon konsertlaringizda ham kuyladingiz va ham rejissor o'zingiz bo'ldingiz. Nima, rejissor topolmadingizmi, rejissor ishidan qoniqmadingizmi? To'g'risi aytsam, o'sha 3 yil bo'lgan bo'lsa konsertimga o'ylab yurardim har xil narsalar, lekin o'sha yil o'tishi bilan уже modadan qoladi o'sha o'ylagan g'oyam, o'sha narsalarni chetga qo'yib, hamma narsalarni Xudoyimdan shunchalik bir ilohiy ijod keldi desam ham bo'ladi. O'sha konsertimga 3 kun qolganda rejissyorlarni chaqirdim. Albatta, ular bilan ishlashga harakat qildik, lekin ularni g'oyalari juda ham bir boshqacha, nima deydi. Hozirgi bizani nima deydi, to'g'ri kelmadi menga ijodimga. O'shaning uchun ko'proq o'zim haqimda o'zim bilaman, o'sha muxlislarim gapirishadi men haqimda. Ularni hammasi nima deydi, qulog'imga yetib kelgan. O'zimni qanaqa ijodkorligimni baribir bilish kerak san'atkor deb o'ylayman. O'sha hammasi, hamma tanqidlarga ko'ra o'sha konsertimizda rejissyorlikni o'zim qildim. Mayli nima bo'lsa ham o'zim haqimda o'zim bilaman, chunki shunaqa. Qanaqa baholashdi? Konsertni juda ham zo'r baholashdi. Rejissyoranichi? Uni ham. Aha. Chunki hamma g'oyalar, hamma narsa nima deydi, oshib ketmagan yoki nimadir sustligi ham yo'q desam ham bo'ladi. Konsertda faqat nima deydi, men har bir to'yxonaga yoki bir konsertga yoki gala konsertga chiqqanimda, har chiqqanimda faqat men zo'r chiqishim kerak. Zo'r olqish olishim kerak. Qanaqadir gullar berishmasa baribir o'z masalan o'sha ichingizdan nimadir o'tadi-da, o'sha faqat zo'r bo'lishini harakat qilganman. To'yga kirsam ham odamlar hamma chiqib o'ynash kerak men uchun. Konsertimda ham shunaqa zo'r o'tish kerak. Bu narsa men nima deydi, o'zimni ichimdan har doim urib turadi yurak yurganda shunaqa. Tushunarli.
Images üstteki işliydi, o tatta ve konsertte. Konsertte bu yıl şey, gayret, gayretteki işlerdi. Zor menge yoktu. Şu. Gayretteki yani şey yoktu. Elbette şey, tikilişleri, kostümleri, stili, hepsi yoktu. Juda ko'p vatandoshlarimiz, sizni bilgan vatandoshlar yoki bo'lmasam ayrim muxlislaringiz sizni kalampoq deb o'ylashadi. Ya'niki o'zini sal katta tutadi yoki kibrlangan. Shularga nima deb javob bergan bo'lardingiz? Nima deydi? Oddiy insonmiz, o'sha hamma qatori desam ham bo'ladi, chunki sal faqat nima xarakter jihatdan ko'p o'ylayveraman o'sha qilayotgan ishimni va jahlim chiqadi har xil narsalarni bo'lganim uchun shunaqa deb o'ylashsa kerak. Lekin hech qachon nima deydi alamlarimni hech kimdan olmayman. O'zim o'shanda nima deydi narsalarni bo'lmaganda shunaqa deb o'ylashsa kerak shu. Shunaqa aslida unaqa emas. Aslida unaqa emas. Qanaqadir yuzimdan ham nima deydi o'sha odam hamma bir xilgi odamlar nima deydi bundan qarasa İçi taze bo'lmasa ham yuzi mehribon bo'ladi. Masalan bir xilgilar ichi taze bo'ladi, yuzi qanaqadir bo'ladi-ku o'sha istara. O'shanaqa ko'rinishi mumkin deb o'ylayman. Yuzim shunaqadir balkim. Ko'plar shunaqa deyshadi. Tushunarli. Boy bolasi, shuning uchun ham hamma narsani o'ziga ep ko'radi deyshadi. Aslida qanaqa? Ep ko'radi. Qanday masalan ep ko'rish? İp kuradı, uzur demek ki bana hazır restoran mamuriyatı bulanan bağlı sabahları çekildi. Şunun için biz fikrimiz arkalık oldu. Mesela boyu bolası deyişiyordu da. Boyu bolası, şunun için hemen arzı uzge ip kuradı. Şunun için kibirlenedi, şunun için kelampok deydi, gelerem topladı. Aslı da kanaka. Unakamaz. Boyu bolası deyin yap ki kanaka reis. Evet, böyle. Peshanamizga nima yozganmiz shuni ko'rib kelyapmiz. Hech bo'lmaganmi talabalikda och yurgan paytlaringiz yoki bo'lmasam yo'qsizlik bo'lgan paytlari bo'lganmi va ular nima o'rgatgan agar bo'lgan bo'lsa? Bu qiyinchilik hamma insonda bo'ladi deb o'ylayman, chunki faqat mashhur va yaxshi Xudoni sevgan bandalari har doim nima deydi? Ular boshqacha insonlar bo'ladi. Ular o'sha qiyinchilikni ko'rganligi uchun ham shunaqa zo'r deb o'ylayman. Siz ko'rganmisiz? Albatta ko'rganmiz. Endi ayta olmayman, lekin albatta ko'rilgan qiyinchilik hammada bo'ladi deb o'ylayman. Tushunarli. Boya men bir suratingizni kuzatdim. U surat marhum yurtboshimiz bilan tushgan ekansiz. Men juda ham nima deydi, surat ko'rib bir faxrlandim, ham intikdim. Agar sir bo'lmasa, o'sha yerda yurtboshimiz nimalandir sizga o'qitiryapti, nimalandir sizga aytyapti. Mana shu gaplar yodingizdami? Nima deb to'g'risini aytsam, o'sha tadbirga borganimda shu Jumagul qo'shig'im bilan chiqayotganimga o'zim ishonmas edim. Mana nima deydi, o'sha Jumagul qo'shig'im tadbirga o'tmasligi mumkin deb o'ylab yurdimki, o'sha yurtboshimizni ko'rish juda ham orzuim bo'lgan yoshligimda. Shu insonni ko'rganmisiz deb kattalardan so'rardim har doim. Ham ko'pchilik yo'q, yo'q deyishgan va shu insonni ko'rishga men muvaffaq bo'ldim. Nima deydi? Ko'rganimda juda ham bir xursand bo'lib, boshqacha hissiyotlar o'tdi yuragimda va o'sha kelib men bilan salomlashib, "Bolam, seni kelajaging zo'r, hali zo'r bo'ladi. Ijodingdan hech qachon to'xtamaysan" dedilar. Va u gaplar bir umrga yuragimda qolib ketdi. Iloyim joylari jannatda bo'lsin. Iloyim, iloyim. Va mana shunday dono yurtboshimiz boshlab bergan yo'l mana bugun bizani baxt sari yetaklamoqda. Mana shunday tinch zamonda yashayapmiz deb baralla ayta olamiz. Va endi savollarga yuzlanaman. Mana muxlislaringiz juda faol. Assalomu alaykum yana bir marta aziz muxlislar, aziz Facebook stream muxlislari. Suhbatimiz yana davom ettiramiz. Yana efirdamiz. Xo'p, kayfiyatlar qanaqa jasur? Kayfiyatlar yaxshi. Zo'r aloqa darajada. Qaysi mamlakatga borib klip suratga oldirgingiz keladi? Amerikada. Amerika Qo'shma Shtatlari. Las Vegasga bog'liq. Bilishimizcha Buyuk Britaniyada ham kliplar suratga oldirgansiz, Angliyada. To'g'ri.
Kaç klipimiz? Şey, canı yamanlı deyip sorana diye. Yaşımız yan gelmez. İyi, Garyalar boyuydu. Yaşımız bir trek oluyormuş. London'da nasıl yok kansız mı? London menye halkı, bir şey, mamulası, malariyatı. Şuna da. Mesela şuna kadar vaziyet buladı, insanlar bilen yaklaşırken de. Demek ki çevrede ötüp geçişe doğru geliyordu. Uzun basıp kola alasın mı? Hareket kılamayan yok. Ne bileyim tügeydi odatta? Odatta bari bir yaşlıydan tügeydi. Geliş olunadı. Geliş olunadı. Çin sevgiye işanası mı? Çin sevgi benim anlamı kanıda buladı. Demek hala sevme gelsin. Yok. Yok. Sevgim, kek yoktur gelme, ondan cevap olma gel. Doğru. Aha. Ve şundan ki, uzgâmız sağlarsın. İnsan çıkarışı hareket kılır. Aha. Şuna kabul etti. Sanatkar gibi bir şey mümkün mü? Sanatkar gibi yok. Ne mi? Karakterim doğru gemize gerek. Rush kılamam, sahneye çıkarmayayım, tuyge bağırmayayım. Havasını toplatsa uylanışmı kaldı. Kaysa ayol sanatkarına hürmet kılasın? Kup ayol sanatkarlarımız hürmet kılamız. Yakşı. Havası yakşı. Şahzoda kupa yok adam Rayhan mı? Valla ben tanışmasam dedim, doğrusu. Sanatkar sıfatı da aç. Kılasın, oldun yok abi, oldunuz. Lola'nın açıkta açık giyişini, giyinişini cüda köpçülükten kıt astı geldi. Siz kanı karıyız. Ben abi. Uzge yok kandır. Namagi keyfiyatsız bu bola deyip Gülergin sonra yaptı. Keyfiyat yakışı bilmem. Çıra Ali yana da kızgarlı soğuklu olsa yana da kurtarlarız. Şimdi milli yönelişte kaç derecede kuşkuyla olasınız Maksud Bek Seyidov? Milli de 50 faiz gibi olamaz. 50 faiz. Az buranın da cahalli cıra bulsun, cüda köpçülük sonra yaptı. Elbette bu da. Kanı? Ayşe'den bulsun. Navdalarını bezer gönçeler Yıllar mali taşlar Kita durey yar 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 engmeli. He bu jolly. Bu milli yönelik. Milli ve uzun yönelişim gibi sorun ya kaldı. Çünali, bu koşu uzun eski mi? Yok, elbette bu milli de halk koşu uzun eski. Halk koşu. Navruz'la da itiler. Çünali, bahoru sağınıp şekillik. Elbette. İşte, kış paytadan. Karsaylar çalıştı bana. Rahmet. Yine uşa sağol, adminiz yakışı işleme yaptı. Ama gel durası bile işleme yapsız. Mamurun hikmatı var. Belki uşa Abdurasil'e yakınrak insan soru yaptı bu sağol. Adminle yakışı işle attın, meşgul işgiri yine. Şimdi kemçiliği buladı ama da uşa kup internet bu içe yine uşa bize PR, uşa manager geri debüro aldım. İşte top kendime o şey insanlıyım. Eğer o insanla bir geçilse yani de çıraklı işle icatla buladı böyleydi. Şunali. Bana bu yıl Muhammed Yusuf icadı gibi müracaat kıldıydı. Bu yıl konserde sabır cüda güzel koşuyla yengiradı. Uşak koşu. Alo yaptırdım. Uşa kuşuk hakkında yapabilirim. O kuşuk hakkında şey Zafer Kadir kuşunu yazgendi. Uzu küyle gendi. Kuşu beni yapmamış. Kuşunu etsem beni veresem gendi. Veremem gendi. Kuşu doğrusu etsem onun sözleri ve onun içi de şey sözlere bir itibar kılı bana kısız. Cidden bir dertli sözle yazılgan şey insanla ne diyor bu rejissor bu şey fantazi sembolü şey bu fantaziler cidden manga yoktu sözler o şey koşumu
va o'sha qo'shiqni kuyladik. Bunga klip ham olishga harakat qilib turamiz. Hozirgi kunda tez kunda klipi ham tayyor bo'ladi. Klipda yaxshi aktyorlardan o'sha menga yoqqan aktyorlar, o'sha ijodi yoqqan aktyorlardan o'sha Javohir Zokirovni taklif qildi. Bizaga tushib beramiz, xursand bo'ldik. O'sha klipga juda ham mos tushganlar uchun ularni ham g'oyalari bilan o'sha nima do'stlashib birgalikda qo'yamiz. Hobbingiz bormi? Biron bir narsa bilan muntazam shug'ullanasizmi? Yo'q, hobbim o'sha kechki payt mashina minib hech kim bo'lmaydi shaharda tinch kuni 60 tezlikda yurib tomosha qilgim keladi. Butun Toshkentni har kuni o'sha kechqurun har kun chiqmasam ko'chaga bo'lmaydi shu. Jamshid Tuychiyev Amerika Qo'shma Shtatlaridan yo'ladi. San'atni siz nima deb tushunasiz? Kasb yoki shunchaki biznes va bunda siz nimalar? San'atda tarbiya qancha darajada bo'lish kerak deb hisoblaysiz? San'atda har xil bo'ladi, har xil ijodkor, har xil insonlar, insonning hammasi har xil xarakterga ega bo'ladi. O'sha o'zini yo'li bo'ladi, o'sha yo'li o'zini ijodi bilan hamma harakat qilish kerak deb o'ylayman. Savolni yanada bir aniqroq bersangiz. San'atni nima deb tushunasiz? Kasb yoki biznes? Jamshid Tuychiyev so'ramoqni. Bu ikkalasi ham deb tushunsa bo'ladi, chunki bu kasb ham kasb desa ham bo'ladi. Chunki agar o'sha haqiqatdan tanilib, o'sha xalqqa yoqqan, o'sha ko'p muxlislari bor, ko'pchilik taniydigan san'atkor bo'lishi o'zi ham juda qiyin. Bu kunlarni ko'p ko'rganmiz, masalan, borganimizda bizni tanishmaydi, ko'p minishmaydi. Albatta, oldin shunaqa bo'lardi. Hozir kunlarda mana tanib, ko'pchilik va o'sha nima deydi, bizlar bilan muomalalarda o'sha yaxshi muomalada bo'lishgani bizlarga nima deydi, juda ham bir quvonch olib keladi desam, har bir san'atkor shuni orzu qiladi deyiladi. Endi chiqayotgan san'atkorlar. Ma'muriy yozyapti yana. Tumanlarga konsert qilaman deb bu yil qiynaldim sizni topib gaplashgan. 2017-yil tumanlarda ekan konsert qilaylik, jasur deb murojaat qiladi. Shuning uchun bilamanimcha hozirgi prodyuseringizdan qoniqmayapti. Ha, bilmaymiz. Bo'ldi, birgalikda bizlar bilan bog'lansanglar, o'sha muxlislarimizni xursand qilsak, boshimiz osmonga yetadi. Boy aytdingiz, konsertimda 99% fonogramma, 1% ya'ni bitta qo'shiq jonli aytdim, qolgani fonogramma bo'ldi dedingiz. Nimaga jonli aytishdan qo'rqasizmi? Ovoz yetmaydimi? Nimaga? Menda to'g'risini aytsam, juda ham hayajon kuchli bo'ladi. Lekin hayajonlanmayotgandek o'zimni ko'rsatganim bilan ich-ichimdan juda ham qattiq hayajonda bo'ladi. O'shaning uchun o'sha hayajon borligi uchun nima deydi? Ishlatib bo'lmaydi o'sha ovozni. Ishlatish juda ham qiyinligi uchun hali shunaqa tayyor emasman deb o'ylayman. Agar harakat qilsak juda ham to'g'risi o'zim ham erinchoq bo'lib, mana shu oxirgi yillarda juda ham kam kliplar, chunki bitta qilardik, nima deydi, har bittasi hit bo'lsin bo'ldi. Boshqa qo'shiq chiqarmayman degan bir niyat ham bo'ldi, konsertlar ham qo'ymayman degan narsalar bo'ldi va keyin menga aytishdi, unaqa qilma, unaqa senga to'g'ri kelmaydi, hozirgi kunda sen ko'proq ko'rinib, ko'proq ijodingni ko'rsatishing kerak, hali yoshsan degan ko'p pand nasihatlardan keyin yana harakat qildi, yana boshladi. Nasib etsa keyingi yil konsertimizni 6 kun qo'yishga niyat qildik. Bizani muxlislarimiz shunchalik chiroyli kutib olishdi. Buni nimaga 6 kun qo'yamiz? Chunki mani konsertimda reklama juda ham sus bo'ldi, juda ham nol sen bo'ladi. Chunki o'zim kuzatmaganim uchunmi, balkin keyin kuzatganimda umuman shunaqaligini sezib qoldim va shu bo'lmagan reklama bilan shunchalik 3 kun qo'yib muxlislarim bilan kelishdi. Agar reklama qilsak, biz harakat qilamiz 6 kunga. Chiroyli hammasini konsertimizga keyin yildi juda ham bir katta tayyorgarlik ko'ramiz desa ham bo'ladi, chunki o'zim g'oyalarim ham juda ham ko'p, o'sha g'oyalarni ishlatishga harakat qilamiz. Konsertimiz bu yil emas, hamma yilgidan zo'r bo'ladi deb harakat qilib, o'sha hozirdan biz bel bog'laganmiz fevral oyida. Shu konsert kunlari nimandir hal qiladi deb o'ylaysizmi? Konsert kunlari ko'pligini hal qiladi deb o'ylayman, chunki nimani hal qiladi? San'atkor reyting ko'tarib beradi, albatta ko'taradi deb o'ylayman. O'sha masalan Ozodbek reytingini balandligi uni bir oylab konsert berganda deb o'ylaysizmi?
Albatta. Çünkü bizim oddiy xalqimizdan shunday deb o'ylaydi. Ozodbek ijodini yoqtirasizmi o'zi? Ozgina, ha, albatta qo'shiqlari o'sha ozgina faqat o'sha hit ko'p ularda ham. Masalan, oxirgi qo'shiqlar hit bo'ladi deb ayta olasizmi? Oxirgi qo'shiqlari o'sha men shu konsertda eshitganim o'sha bolachalar haqida, o'sha o'lgan marhum bolacha haqida aytganlari hit bo'ldi deb o'ylayman. Tushunarli. Kim jonli ijrosiga tan berasiz? Jonli ijrosiga Gulsanam yaxshi. Gulsanam Mamazaitova. Men o'yladim, hozir hamma kabi odatdagidek Jahongir Otajonov deb aytasiz deb o'yladim. Ya Jahongir Otajonov juda ham bir hurmat qilaman shu insonni. Yaxshi ko'raman shu ijodini ham, o'zi ham zo'r inson ekanmiz. Shu mana bu ishga zo'r deymiz. U insonni nima deydi? Ko'pchilik unaqa bunaqa men bilmayman, hech ko'rmaganman. Men bilan o'sha birinchi o'sha tanishganda o'sha salom aligimiz bir-birimizga qanaqadir nima deydi? Xarakter jihatdan bir-birimiz bilan qanaqadir aka-uka bo'lib, yaqin bo'lib shunaqa bo'lishga ham ulgurdi zamon bo'ladi. Jahon akam ham shu orqamdan nima deydi? Kimlarni hurmat qilasan, siz jasurimni zo'r deb yurgan ekanlar, o'shanga nima deydi? Xursandmiz Jahon akam. Nima yaxshi degan yaxshi deb javob beradi. Zo'r albatta. Shu ijodkor nima deydi? Bu ijodkorlarni bari asrash kerak deb o'ylayman, chunki bunaqa talantli xalq tug'ilavermaydi. Shohjahon Jo'rayev ham 3 kun Yakkaxon konsert berdi va jonli ijro qildi qo'shiqlarini. Uni ijrosiga nima deysiz? Shohjahon ham yaxshi, zo'r ijodi, zo'r ijrolari ham joyida. Shu o'zining yo'li bor. O'zining yo'li bor. Shu o'zining yo'li bor. Uni yo'lini ham o'g'irlaydiganlar bor. Bu degani nima deydi? San'atkor hozir kunda yaxshi reytingda degani. O'g'irlangan qo'shiqlaringiz bormi? O'g'irlangan qo'shig'im yo'q. Yo'q. Albatta. Vijdonan aytayapman gapingiz. Chunki o'g'irlamaslikka har doim harakat qilamiz. Aha. Har bitta konsertimda o'sha qo'shiqlarimni, mana ohangi ham boshqa ham meni stilimga, meni yo'nalishimga ancha-muncha qo'shiqlar to'g'ri kelmaydi. O'shaning uchun o'zimiz o'zimizni yo'lmi o'zimiz bilamiz. Bu yo'lni qanchalik kengaytirish kerak, buni hammasiga o'sha harakat qilib, yildan yilga o'sishga harakat qilib yuribmiz. Tushunarli. Siz muxlislar tomonidan yo'naltirgan savollarga murojaat qilamiz. Maqsudbek Saidov, Jasur aka, Azizbek uchun Oy go'zalim qo'shig'idan bir kuplet bo'lsa iltimos. Oy go'zalim, boy go'zalim, endi ko'ling to'ldimi? Oyni ko'zlab, boyni ko'zlab, qalbing baxtga to'ldimi? Oh, gunoh qildimmi, sen go'zalni sevib? Oh, gunoh qildimmi, sen go'zalni sevib? Yashang shu joylarga. Gul Ergen, jasur kayfiyatingizni yuqori tuting, sizga bog'liq bugungi suhbatni go'zal o'tishi degan fikrlar bildirildi. Albatta, sizlarga ham bog'liq. Jasur To'ychiyev, men rostda meni fikrim tanilganingizdan keyin kibrlik bo'lib qolgansiz deb o'ylayman. Uzr fikrim uchun. Rahmat. Aynan shunaqa fikrlar juda ham insonga yoqadi deyapsiz. Jasur aka, keyingi ijod haqidagi rejalaringiz Maqsudbek Saidov Istanbulda konsert tashkil qilaylik deyaptilar. Salom Chimkentdan Sharofiddin Ismoilov. Salom, salom. Jamshid To'ychiyev, kliplaringiz zo'r dedi. Rahmat. Abdurahim Abdurajon, assalomu alaykum Jasur akalar, va alaykum assalom. Gul Ergan, kliplaringizdagi obrazlaringiz Jasur xarakteriga yaqinmi? Albatta yaqin. O'sha ko'p klip, oxir kliplarimni o'zim mo'ylayapman shu. Mana shunaqa bo'ladi, shunaqa bo'ladi. Chunki o'sha qo'shiqdagi xarakterni chiqarib berishga harakat qilamiz. Mana bir mashhur bastakor xonanda, musiqachi Ulug'bek Otajonov bog'landi biz bilan. Abdurahim Abdullajonov, Jasur Umirov juda baqirib qo'shiq aytadi. Ota-onasi aytmaganmikan, sekinroq aytgin deb. Baqirdi ishga. Albatta. Azizxon Ishonxo'ja, umringizda hech kitob o'qiganmisiz? Agar ha bo'lsa, qaysi kitob? Kitob o'qiganmiz. Lekin yodingizda yo'q. Yo'q. Maktab paytida qachon o'qigansiz?
maktab payti o'qirdik. Majbur ko'p. Hozirchi? Hozir kunda nima deydi? Faqat internetdan foydalanamiz. Da, vaqt bo'lmayapti. Vaqt yo'q. Abdurahman Abdullajon, Jasur Umirov, Alisher Navoiy qachon tug'ilgan? 1442. 41 buni hamma biladi bo'ling. Qo'shig'ingizga yashang deb yozishdi. Jasur, qaysi komandaga balet qilasiz? Futbol komandalari. Kamoliddin Otaboyev. Futbol umuman qiziqmas edim. Bolalar bilan ko'pincha o'sha futbol o'ynaganda nima deydi? Bu komanda yutadi, bu komanda yutadi bo'lardi. O'shanda nima deydi? Kelishib olinardi. Har anaqa taraflanayam to'g'risi. O'shanda faqat men yutqizardim. Qarasam Ronaldoning komandasi faqat zo'r qanaqadir omadli bo'lgani uchun ko'proq keyin Ronaldoga ishlab valid qiladi deb komandasi. Erkinjon, mana savolim ayol san'atkorlarga yengilta kliplarda o'ynab bo'lar bo'lmas yoqmaydigan qiliqlarda o'ynab ashula aytadiganlarga fikringizni aytsangiz. Fikrim nima deydi? Endi ijod bu. Baribir har xil yengilliklar o'zidan o'zi biz xolisi xolamasak yildan yilga o'sha moda o'zgaradi. O'shaning uchun hamma ijodkor har xil o'zining yo'li bor. O'sha o'zining yo'lidan ham chiqib bo'lsa ham kerak bo'lsa boshqa yo'llarni ham tanlab balkim omadini sinab ko'radi. O'shaning uchun ularga hech qanaqa gapim yo'q, tanqidim yo'q. Ularni tanqiddan qilish kerak emas. Ularga nazarat ko'proq nima deydi, yaxshi maslahatlar bersa yaxshi ketadi deyman. Hayotingizda bo'lib o'tgan qaysi voqealarga achinasiz? Bormi shunaqa voqealar? Hayotda to'g'risam oxirgi paytlar yo'q. Hamma orzularimni, hammasiga, hammasiga erishganimga shukr qilaman. Jasur aka, chet el xonandalari bilan kimlar bilan rasmga tushgansiz deyapti Abdurahmon Abdullajonov. To'g'ri so'ysam, ko'p chet el yulduzlarini ko'rganman, lekin rasmga tushish umuman to'g'risi xayolimga kelmaydi. Elmurod Shahakimov, Jasurga omad tilayman. U bilan 4 yil qariyib birga ijod qildik. O'ziga xos yo'nalishi bor, omad tilayman. Tanisizmi Elmurod? Ra, tanimiz. Kim u? O'zimizning muzikantimiz. Shunali. Kamol Bozori, salomlar. Yana bir kanizani million konsertida gapirgan gapiga izohingiz. Nima degan? Mana bilmadim nima degan. Jumabay Poshayev, erkak kishi chiroyli bo'lishi shartmi? Fikringiz uchun oldin rahmat. Endi inson chiroyli bo'lsa yaxshi-da. Qalbimdan ko'ra o'sha ko'ngli chiroyli bo'lsa undan ham yaxshi bo'ladi. Shunali, bayram yaqin. Nima tilaklar bildirasiz hozir mana bizdan tomosha qilib turgan yurtdoshlarimizga, umuman barcha muxlislaringizga? Bayram bilan hammalarni tabriklayman chin qalbimdan. Nimani orzu qilgan bo'lsangiz, keyingi yilda loyim erishtirsin sizlarga ham. Baxt, omad yoshlarimizga, o'qishlariga, ijodlariga, hammasiga rivoj tilab qolaman. Hammani yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman.